qanaq nima sababdan qizlar yigitlarni tashlab ketadi. Assalomu alaykum do'stlar, videomizda ushbu nozik masalani ko'rib o'tamiz. Kanalimizdagi yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni, like bosishni unutmang. Agar siz kichik bo'lsa-da jiddiy xulosani chiqara olmasangiz, agar siz javobgarlik so'zini eshitganingizda tanangiz junjiksa va tizzalaringiz qaltirasa, hamda qaror qabul qilishni qizingiz yelkasiga yuklasangiz, bilingki, xayrlashuvga juda oz vaqt qolgan. Sizga nima kerakligini tushunmasangiz, mutaxassislarni ko'pincha quyidagi erkaklar murojaati hayratga soladi. Ularning aytishiga ko'ra, u menga kerakli narsani bera olmaydi. Shunda savol tug'iladi. Siz o'zingiz sizga kerak narsa nima ekanligini bilasizmi? Kerakli narsani olish uchun u nima ekanligini bilishingiz kerak va uni qandaydir yo'l bilan qizingizga izohlab berishingiz zarur. Unga ortiqcha e'tibor bermasangiz, stolda paydo bo'lgan atirgul hamda uning telefoniga kimdir qo'ng'iroq qilayotganda ajablanmaslik uchun qizlarga e'tibor berish kerak. Agar ular bu e'tiborni o'z yo'llaridan olmasalar, o'zgalardan qidirishni boshlaydilar. Bir so'z bilan aytganda, raqobat kuchayadi. Ochilishni bilmasangiz, uzoq vaqt yaqin inson bilan birga bo'lib, u sizni qalb qo'riga yaqinlashtirmayotganini sezsangiz, bilingki, ayriliq vaqti yaqindir. Albatta, qoyalar ham yonma-yon turadi, ammo biz insonmiz. Aloqalarni faqat ayollar qurishi kerak deb o'ylasangiz, haqiqatan ham ayollar aloqalarni mustahkamlash ustida harakatda bo'ladilar. Biroq, bu ishni bajarish uchun ikki kishi harakatda bo'lishi kerak. Yaxshi munosabatlar osmondan tushmaydi. Ularga oz bo'lsa ham mehr berish kerak. Doim ideal ayolni izlasangiz. Ko'pchilik erkaklar o'zlariga qizlar qidirganda, u ixcham, oq sariqdan kelgan bo'lib, ko'zlari yashil bo'lsin degan farazlar keltiradi. Eng qizig'i shundaki, shunday qizni uchratganingizda yanada ham aqlliroqini istab qolishingiz mumkin. Shundan so'ng men bunday o'ylagan edim, vaholanki boshqacha bo'lib chiqdi deb fikr yuritasiz. Ideallik mavjud emas. Uni qidirish bu shunchaki qiz bola bilan munosabatlardan qo'rquv xolos.